Bugungi kunda dunyoda eng og'riqli muammolardan biri voyaga yetmagan qizlarning turmushga berilishidir. Har yili millionlab qizlar 18 yoshga to'lmasdan turmushga chiqishga majbur bo'ladi. Ularning ayrimlari atigi 10, 11 yoki 12 yoshda bo'ladi. Ular maktabga borish, orzu qilish va bolalikdan zavqlanish o'rniga kattalarga xos mas'uliyatni zimmasiga olishga majbur bo'ladi. UNICEF ma'lumotlariga ko'ra, bugungi kunda dunyoda 640 milliondan ortiq ayol va qizlar 18 yoshga yetmasdan turmushga chiqqan. Har yili esa taxminan 12 million qiz bola voyaga yetmasdan turmushga beriladi. Bu degani har 2 soniyada bir qiz bola erta nikoh qurboni bo'ladi. Bu muammo dunyoning ko'plab hududlarida uchraydi. Ayniqsa Sahroyi Kabir, Janubiy Afrika va Janubiy Osiyo davlatlarida yuqori ko'rsatkich qayd etilgan. Masalan, Niger davlatidagi qizlarning taxminan 76% 18 yoshga to'lmasdan turmushga chiqadi. Bu degani har 4 qizdan 3tasi bolaligini to'liq yashab ulgurmaydi. Shuningdek, Bangladesh va Chad kabi mamlakatlarda ham bolalar nikohi darajasi juda yuqori. Ammo bu faqat raqamlar emas, bu haqiqiy insonlar taqdiri. Masalan, Bangladeshning qishloqlaridan birida 13 yoshli qiz, ismini oshkor qilmaymiz, o'zidan 2 baravar katta erkakka turmushga berilgan. Oilasi qashshoqlik sababli uni turmushga berishni yagona chiqish yo'li deb bilgan. Oradan 1 yil o'tmay u homilador bo'lgan. Uning tanasi hali tug'ruqqa tayyor emas edi. Natijada u og'ir asoratlar bilan kasalxonaga tushgan va maktabni butunlay tark etishga majbur bo'lgan. World Health Organization ma'lumotlariga ko'ra, 15-19 yoshdagi qizlar orasida homiladorlik va tug'ruq bilan bog'liq asoratlar o'limning asosiy sabablaridan biridir. 15 yoshdan kichik qizlar uchun esa xavf yanada yuqori. Bolalar nikohi ko'pincha qashshoqlik bilan bog'liq. Ayrim oilalar qizini erta turmushga berish orqali moddiy yuk kamayadi yoki qiz himoyada bo'ladi deb o'ylaydi. Ba'zi hududlarda urush va beqarorlik ham bolalar nikohining oshishiga sabab bo'ladi. Masalan, Suriyadagi urush davrida ko'plab qochoq oilalarda erta nikoh holatlari ko'paygan. Ota-onalar qizlarini himoya qilamiz deb o'ylagan, ammo ko'plab hollarda bu qizlarni zo'ravonlik va ruhiy bosimga duchor qilgan. Girls Not Price tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, o'rta ta'lim olgan qizlar 18 yoshgacha turmushga chiqish ehtimoli ta'lim olmagan qizlarga qaraganda 6 baravar kamroq. Shunga qaramay, umid bor. So'nggi 10 yillikda bolalar nikohi ko'rsatkichlari asta-sekin kamaymoqda. Taxminan 25 millionga yaqin erta nikohning oldi olingan. Ko'plab davlatlarda nikoh uchun minimal yosh 18 deb belgilangan. UNICEF va Girls Not Pride kabi tashkilotlar qizlar ta'limini qo'llab-quvvatlash, oilalarni xabardor qilish va qonunchilikni mustahkamlash orqali bu muammoni kamaytirish ustida ishlamoqda. Ammo inqirozlar, iqlim o'zgarishi, iqtisodiy qiyinchiliklar va pandemiyalar vaziyatni yana yomonlashtirishi mumkin. Har bir qiz bola bolaligini yashashga haqli. Har bir qiz ta'lim olishga haqli. Har bir qiz o'z taqdirini o'zi tanlash huquqiga ega. Bolalar nikohi bu shunchaki statistika emas. Bu millionlab o'g'irlangan bolalik demakdir. Agar biz birgalikda harakat qilsak, jamiyat, hukumat va har bir inson bu muammoni tugatishimiz mumkin.